Bugungi tahlilimiz ustozlar o'sha milliy sertifikat imtihonlari bo'yicha aynan o'sha 7-testni bergan edik. Mabodo ustozlar kimdadir ekran ko'rinmasa, test kanalda bor. Testni ochib olsangiz ham bo'ladi. Ekran ko'rinib turganlarga juda ham yaxshi, muammo yo'q. Xo'p, demak, birinchi savoldan boshlaymiz ustozlar tahlilni. Xo'p, demak, birinchi savol, qarang, e'tibor bering. Imloviy jihatdan deyapti. Barcha so'zlar noto'g'ri yozilgan qatorni topishimiz kerak. Sizga savol, mana shu savolimizda qaysi qatordagi so'zlarning barchasi imloviy jihatdan xato yozilgan? Qani, izohlarda. Izohlarni ko'raylik qani. Birinchi savolimizda imloviy jihatdan qaysi so'z xato yozilgan? Qani, kim aytadi? Qaysi qatorda barcha so'zlar xato yozilgan? Xo'p, demak ustozlar qarang, mana shu yerda mana D javobimizda mana bu burundiq so'zi bor. Burundiq. Ba'zi imlo lug'atlarida mana xuddi shu so'z burunduq shaklida berilgan. Burunduq va burundiq. Hatto bunga Orif Tolib degan o'sha bloger ham fikr bildirgan edi, adashmasam. Ustozlar, mana shu burundiq emas, burunduq bo'lish kerak. Burunduq. Tushunyapsizmi? Burundiq emas, burunduq shaklida kelishi kerak. Buldozer bo'lish kerak. Buziq emas, buzuq bo'lish kerak. Ana shuni evaziga birinchi savolimizga ustozlar D javob chiqadi. Ikkinchi savolga qaraymiz. Qaysi javobda barcha so'zlar qo'shib yoziladi debdi. Bunda 4 ta javob, 4 ta javobda 4 xil so'zlar berilgan. Xo'p, A javobdan boshlaymiz. Buyruqbozlik, xo'p, qo'shib yozdik. Bo'ltak-so'ltakda tire kerak. Tire debman ustozlar, chiziqcha kerak. Ikkinchi savolimizdagi mana shu bo'ltak-so'ltak so'zi chiziqcha bilan yoziladi. Chunki bu juft so'z hisoblanadi. Ana shuni evaziga ustozlar A javob chiqib ketadi. B javob daryoyi azim, dasht biyobon, kampir chopon. Demak, mana dasht biyobon so'zlari juft so'z bo'lganligi uchun chiziqchasi kerak, chiqib ketadi. C javobda bilasiz, klavat soat ajratib chiziqcha bilan yozilishi kerak. Demak, endi bizda faqat D javob qoldi. Ya'ni naycha payvand, saylov oldi, teli eshittirish kabi so'zlar qo'shib yoziladi. Shuning uchun ikkinchi savolimizga ustozlar D javobni olasiz. Xo'sh, demak uchinchi savolimiz. Uchinchi savolimiz doimgida yangi so'zlar bilasiz. Mana o'zingiz ham guvohi bo'ldingiz. 3 kun 4 kundan buyon milliy sertifikat imtihonlari bo'lib o'tdi. Xuddi mana shu milliy sertifikat imtihonlarida mana shu 3-savol mana shu shaklda kelyapti. Xuddi mana shu shaklda kelyapti. Ya'ni bizda neologizmlar, yangi so'zlar berilayapti. Yangi so'zlarning ma'nolari so'ralayapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, offline so'zining ma'nosi so'raldi. Keyin negativ so'zining ma'nosi va hokazo. Mana shunga o'xshash so'zlarning ma'nolari so'ralayapti. Xo'p, iceberg so'zi haqiqatan ham mustoq. Iceberg so'zining ma'nosi haqiqatan ham mustoq bo'ladi. Kotlovan so'zi biz hozirgi kunda juda ham ko'p ishlatyapmiz. Mana uy-joy qurilishida kotlovan holatda ekan degan jumlani ko'p ishlatyapmiz. Kotlovan so'zining ma'nosi haqiqatan ham xandaq degan ma'noni bildiradi. Kotlovan qazilgan xandaq hisoblanadi. C javob parolni juda yaxshi bilasiz. O'ronga to'g'ri keladi va bizda o'sha portfolio so'zi kelyapti. Portfolio so'zi ma'lumot emas. Portfolio so'zi ma'lumotga to'g'ri kelmaydi. Qani, kim aytadi? Portfolio so'zining ma'nosi nima? Portfolio so'zining ma'nosi nima? Qani, kim aytadi? Bu 3-savolimizga D javob xato bo'ladi. Mana shu D javobimizdagi portfolio so'zi bu ma'lumot emas. Portfolio so'zining ma'nosini qani, kim aytadi?
Qani. Xo'p, demak, mana to'g'ri javob keldi. Portfolio so'zining ma'nosi, ustozlar, ma'lumot emas. Portfolio so'zining ma'nosi yig'ma jild degan ma'noni bildiradi. Ya'ni portfolio bu yig'ma jildga to'g'ri keladi. Shuning uchun 3-savolimizga aynan D javobni olsak, munosib javob bo'ladi. 4-savoldan demak davom etamiz. Sinonimlik. Bilasiz, sinonimlikning asosiy ikkita turi bor. Sinonimlikning asosiy ikkita turi bor. Demak, shartli sinonimlik bor. Shartli sinonimlik va to'liq sinonimlik bor. To'liq sinonimlik degani bir so'z turkumida bo'lish kerak. Doim bir-biri bilan almashina olish kerak. Shartli sinonimlik esa faqatgina gapning ichida. Biz buni nima deb ataymiz? Nutqiy sinonimlik ham deymiz. Aynan mana shu 4-savolimizga shartli sinonimlik. Ba'zi smenalarimizga shu savolga o'xshash savollar tushdi, ba'zilariga esa 4-savol boshqacharoq bo'lib tushdi. Lekin mana shunday sinonimlar so'ralganlari ham bor. Endi qaysar, pastkash, o'jar debdi. Qarang. Xo'sh, o'jar bilan qaysar tushishi mumkin, lekin bu qatorni pastkash buzadi. Shuning uchun A javob bizga kerak bo'lmagan javob hisoblanadi. B javobga e'tibor bering. Gard, loy, chang debdi. Qarang. Gard boshqa narsa, chang boshqa narsa, loy umuman boshqa narsa. Sababi loy bilasiz, suv va o'sha tuproqning qorishmasi hisoblanadi. Loy umuman boshqa narsa. B javobga qarang. Qasos, intiqom, hasrat debdi. Qasos bilan intiqomga rozimiz, lekin hasrat bu qatorni buzadi. Chakka, qatra, tomchi. Bu esa bir-biriga to'liq sinonim bo'ladigan so'zlar hisoblanadi. Shuning uchun 4-savolimizga D javobni to'g'ri javob deb olsak bo'ladi. 5-savol. Qaysi gapda qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolik mavjud? Bilasiz, uslubiy xatolikni testlarda so'ralganda odatda ikkita turi so'raladi. Birinchisi qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolik, yana bittasi esa so'z qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolik. Keling, shu haqida ma'lumot beraman. Hozir biz qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolik haqida ma'lumot beramiz. Qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolikning qanday turlari bor? Birinchi navbatda qo'shimchani yanglish qo'llash. Yanglish qo'llashda qaysi qo'shimchalar? Masalan, ni bilan ning qo'shimchasi. Mana, ni va ning qo'shimchasini yanglish qo'llash mumkin. Masalan, meni kitobim shaklida. E'tibor bersangiz, im bor joyda ni emas, balki ning bo'lish kerak. Yoki bo'lmasam, ga bilan dani o'sha o'rnini almashtirib yanglish qo'llab qo'yishlik. Yanglish qo'llab qo'yishlik. Misol uchun qanday bo'ladi? Masalan, Buxoroga boraman emas, balki Buxoroda boraman. Mana, Buxoroda boraman deb qo'yishlik. Mana bu ham qo'shimchani yanglish qo'llash. Ya'ni xullas kelishik qo'shimchalarini o'rnini almashtirib qo'llab qo'yishlik. Bu uslubiy xatolik. Qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolikni yuzaga chiqarib beradi. Xo'sh, endi yana qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq yana bir uslubiy xatolik bu qo'shimchalarni ortiqcha qo'llash. Qo'shimchalarni ortiqcha qo'llash qanday shaklda bo'ladi desangiz, misol uchun qarang, e'tibor bering-da. Xushmanzarali bog'lar desak. Ko'ryapsizmi? Xushmanzarali bog'lar desak, mana shu yerda li qo'shimchasi ortiqcha. Bizga kerak emas. E'tibor beryapsizmi? Xushmanzarali, xushmanzara bog'lar desak shuni o'zi yetadi. O'zi sifat bo'lib turgan so'zga yana sifat yasovchi qo'shimcha qo'shilishi uslubiy xato. Yoki bo'lmasam majhul nisbat qo'shimchasi bor. Bilasizmi? Misol uchun mana qo'lla plus n plus il plus a plus di shaklida. Mana shu yerda qo'llaniladidagi mana shu il ortiqcha qo'llangan. Demak, qo'shimchalar bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolikning ikkinchi turi ortiqcha qo'shimcha qo'llash bo'ladi. Keyin yana bitta qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolik bor. Bu qaysi xatolik desangiz, aynan o'sha qo'shimchani tushirib qoldirish bilan bog'liq xatolik. Masalan, qarang. Shunday qoida bor. Esingizdan chiqmasin. Ya'ni o'sha qaratqich kelishigi bilan qaralmish qachon belgisiz bo'lmaydi. Qachonki ikkalasini o'rtasida so'z qo'yillansa, demak qaratqichni tushirish mumkin emas. Masalan,
Qarang, maktab chiroyli bog'i. E'tibor bering. Mana shu yerda ning qo'shimchasini men tushirdim. Mana shu ning qo'shimchasini tushirish uslubiy xato bo'ldi. Sababi o'rtada chiroyli so'zi qatnashdi-ku. Qaratqich bilan qaralmishni yonma-yon kelganda o'rtasiga so'z qo'yadigan bo'lsak, qaratqich kelishigini tushirib tashlash imkoniyati bo'lmasligi kerak. Ya'ni maktabning chiroyli bog'i deyishga majburmiz. Demak, mana shu ham qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolik hisoblanar ekan. Endi buni agar men qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq uslubiy xatolikni o'tib o'tiradigan bo'lsam, bir darsning o'zi kamlik qiladi. Hozircha men sizga shunchaki bir chayqov ma'lumot berib o'tdim. Qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatolik nisbatan tushunarli bo'ldimi? Qani bitta plyus qoldiraylikchi. Men shunga qarab ovoz va tasvirni yaxshiligini ham bir nazoratdan o'tkazib olaman. Qani? Qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq bo'lgan uslubiy xatoliklardan berilgan ma'lumot tushunarlimi? Bitta plyus qoldiring qani? Shunga qarab ovozni ham birdan tekshirib olamiz. Yaxshi, demak ovozim yetib boryapti, mana plyuslar bor. Yaxshi, rahmat ustozlar. Xo'sh, demak endi bu savolimizda-chi? Savolimizda e'tibor bering, xatolik kerak. Peshonangiz devordan qarsillab urilgandan keyin devordan emas, devorga yo'nalish ma'nosi bo'lganda jo'nalish kelishiga kerak. Devordan emas, balki devorga urilganda bo'lish kerak. Demak, ko'rib turganingizday, mana shu yerda xatolik bor. 5-savolga A javobni olaverasiz, hech ikkilanmay. 6-savolga o'tamiz ustozjonlar. 6-savolimiz, qarang, bu yerda o'zi ba'zi smenalarda 6-savolda so'z qo'llash bilan bog'liq bo'lgan xatolik so'ralayapti. Ba'zilarida leksikologiyaga oid boshqa bir savol tushyapti. Endi men boshqa savolni qo'lladim. Qaysi javobda gul so'zi eng yaxshisi sarasi degan ma'noni bildiradi debdi. Qarang. Bermagil yovuzlarga 1 daqiqa xushnudlik, gul vatanning mard o'g'li. Gul vatanning deganda go'zal vatanning bo'ladi. Go'zal vatanning. Demak, bu yerdagi gul go'zal ma'nosida kelyapti. Demak, endi B javobga qarang. Hoy yigitning guli deganda yigitning sarasi degan ma'noni bildiradi. Erkak kishiga nisbatan go'zallikda gul ishlatilmaydi-ku. Bu uslubiyatda bu. Bu uslubiyat bu. Ana endi e'tibor bering, mana shu yerda hoy yigitning o'sha guli deganda yigitning sarasi degan ma'no bor. Demak, 6-savolimizga B javobni olaversak bo'ladi ustozlar. Xo'sh. Menimcha ovoz joyida. Iltimos ustozlar, o'zingizda aloqa mabodo sust bo'lishi mumkin. O'zingizdagi aloqani bir tekshirib oling. Shunchaki ovoz yo'q, ekran yo'q deb yozib, o'sha ovozi, ekrani joyida bo'lib turgan ustozlarimizning ham darslariga xalaqit berib qo'yishligingiz mumkin. Avvalambor o'zingizdagi aloqani bir tekshirib oling. Qani meni gapimni tasdiqlaymizmi, ovozimni eshitib turgan ustozlar? Meni gapimni tasdiqlaysizlarmi? Ovozim, ekran sizda joyidami? Izoh qoldirib ketingizlar. Ovoz va ekran. Mana juda ko'pchilik ustozlarimiz shu aynan ovoz bilan ekranda o'zlarida muammo bo'lib, o'shanga e'tibor berishmaydi-da. Keling, men bitta post qoldiray shunga ham bir izoh. Xo'p, ovoz va ekranda muammosi bo'layotgan ustozlar, eng avvalo o'zingizdagi aloqani tekshirib oling. Telefoningizni bir o'chirib yoqing, qaytadan kirib chiqing yoki antennangizni tekshirib oling, internetingizni, Wi-Fi'ingizni tekshirib oling ustozlar. Menimcha ovoz va tasvir joyida, hech qanday muammo yo'q. Shunchaki hozir ovoz va tasvirni so'rash orqali siz o'sha darsda o'tirgan boshqa ustozlarning ham darsini bo'lib qo'yapsiz. Avvalambor o'zingizni qayta tekshiring. Boshqa chatlarga kirib ko'ring, hammasi joyida bo'lsa, keyin yozsangiz bo'ladi. Xo'p. Yaxshi, zo'r, juda yaxshi ustozlar, hammasi joyida ekan, davom etamiz. Xo'p. Endi keyingi savolga o'taman ustozlar. 7-savol, qarang.
ushbu parchada berilgan so'zlarning morfem tahlili haqida hukmlarining nechtasi to'g'ri debdi. Mana bu yerda kichkina imloviy xatolik bo'lgan. Buni to'g'rilab olasiz. Demak, qarang. Omonimlik xususiyatiga ega bo'lgan fe'l yasovchi qo'shimcha qatnashgan debdi. Qarang, anglab so'ziga e'tibor beraylik. Ya'ni ong plus la shaklida teng angla so'zi hosil bo'lgan. Ya'ni mana bu yerdagi la qo'shimchasi omonimlik xususiyatiga ega. Endi buni omonimligi qayerda bor desa, mana bilan ko'makchisining qisqargan shaklida ham la bor bilsangiz. Demak, bir to'g'ri hukm. 2 ga qarang. Fe'l yasovchi qo'shimcha bilan omonim bo'la oladigan mayl shakli qatnashgan degan. Qarang, bizda o'zi buyruq istak mayli bor, keyin xabar mayli bor, shart mayli bor. Demak, maqsad mayli bor. 4 ta mayli bor. Endi shuning ichidan faqatgina sa qo'shimchasi, ya'ni shart maylining qo'shimchasi fe'l yasash imkoniyatiga ega. Qanday yasaydi desa, mana qarang. Suv plus sa bo'ladigan bo'lsa, suvsamoq bo'lsa fe'l yasaydi. Suv so'ziga qo'shilib suvsamoq bo'lsa fe'l yasaydi. Ana shuning evaziga qarang, e'tibor bering, o'tirsadagi sani olsak bo'ladi. Ya'ni fe'l yasovchi qo'shimcha bilan omonim bo'la oladigan o'tirsada sa shart mayli ketayapti. Demak 2 bor. 2 ni olamiz. Xo'sh, davom etamiz. Endi 3 ga qarang. Ayni shu o'rinda ko'makchi bilan almasha oladigan kelishik qo'shimchasi qatnashgan. Kelishiklarni ko'ramiz, qarang. Mana bu yerda ni bor. Xo'sh, mana bu yerda ning bor. Mana bu yerda ham ning bor. Demak, mana bu yerda dan bor. Demak, mana bu yerda ni bor, mana bu yerda ning bor. Lekin bularning birortasi aynan demak ko'makchi bilan almashina olmaydi. Ko'makchi bilan buni almashish imkoniyati yo'q. Shuning uchun 3 ni chiqaramiz. 4. Fe'l nisbat qo'shimchasi bilan omonim bo'la oladigan zamon qo'shimchasi qatnashgan debdi. Fe'lning nisbat qo'shimchasi bilan zamon qo'shimchasining omonimligi kuzatilgan. Bu bor. Xo'sh. Fe'lning nisbat qo'shimchasi bilan omonim bo'la oladigan zamon qo'shimchasi, demak bu ar qo'shimchasi bo'lishi kerak. Ya'ni mana anglab turardimdagi ar bor. Mana anglab turardim. Mana e'tibor beryapsizmi? Mana bu yerda ar qo'shimchasi, ko'ryapsizmi? Mana shu yerda ar qo'shimchasi. Ar qo'shimchasi bilasiz, ikkita so'zga qo'shiladi va nisbat bo'ladi. Ya'ni chiq va qayt so'zlariga. Esingizdan chiqmasin. Mana shu chiq va qayt so'zlari qachonki bu chiq va qayt so'zlari ham o'timli fe'l bo'lsagina, e'tibor beryapsizmi? O'timli fe'l bo'lsagina, o'shandagina nisbat bo'la oladi. Qolgan hech qaysi so'zlarda ar qo'shimchasi nisbatni bermaydi, chiq va qaytdan boshqa so'zlarga. Demak, bu yerda turardimda ar zamon va nisbat bilan omonimlik beradi. Demak, 4 ni ham olamiz. Bizda 3 ta javob paydo bo'ladi. C javobi bu savolda to'g'ri javob hisoblanadi. Va nihoyat mana biz o'sha eng yaxshi ko'radigan savollardan bittasi fe'l so'z turkumi bilan bog'liq bo'lgan savol hisoblanadi. Yo'lning ikki betidagi qoramtir, oq, qizil daraxtlarning tanga-tanga barglari iliq quyosh nuridan marvaritdek tovlanadi. O'zi bittagina fe'l bor ekan. Mana birinchi gapimizda o'zi bir dona fe'l bor ekan. Ikkinchi gap, uning chaqnoq ko'zlari, siyrak qoshi, o'ychan turishi kattalar bardoshini, sadoqatini, aqlini aks ettirib turardi. Ikkita, bu gapimizda, ikkinchi gapimizda ikkita fe'l bor ekan. Uchinchi gapimiz, mehmon degan unaqa sergap bo'lmaydi, dedi u ayyorlarcha kulib. Bunda 4 ta ekan. Xo'p, endi xo'sh, qarang. Har uchala parchada ishtirok etgan sifat shakllari. Bu sifat, men fe'lni qidiribman, qarang, buni savolda almashtirgan ekanmiz. Bu sifatni berilgan ekan. Men bu yerda aytdim, buni bunday fe'llarim kam desam, bu sifat ekan. Voy. Xo'p, demak, qarang, sifatlar doiraga olib chiqaylik. Qoramtir,
oq, qizil, tanga tanga, demak iliq quyosh nuridan marvaritdek tovlanadi. Iliqni olamiz. Bu gapimizda chaqnoq, siyrak, demak o'ychan, sadoqati aqlini aks etib turadi. Keyingisi mehmon degan unaqa sergap bo'lmaydi dedi u ayyorlarcha kulib. Sergap. Sergapda olsak bo'ladi. Qay holda bo'lmaydi? Sergap bo'lmaydi. Ha, sergapda olsak bo'ladi. Xo'sh, endi asli sifatlar debdi. Qarang. Juda sergap, juda siyrak, juda oq desak bo'ladi. Demak, asli sifat 3 ta gapimizda ham bor. Birini olamiz. Asli sifat olinadi. Xo'p, endi qarang, keyin 2 da nisbiy sifat debdi. 3-gapda nisbiy sifat yo'q. 3-gapda nisbiy sifat yo'q. 3 ga qaraymiz, yasama sifat. Xo'p, birinchi gapimizda iliq so'zi yasama sifat, ikkinchi gapimizda chaqnoq so'zi yasama sifat, uchinchi gapimizda sergap so'zi yasama sifat. Demak, 3 ni ham olamiz. 1 va 3 javoblari to'g'ri javob bo'ladi. 1 va 3. Endi bunda bizda ustozlar A javob to'g'ri javob ekan. Keyingi savolimiz 9-savolimiz ravish so'z turkumi haqida ekan. Ravishlar haqida to'g'ri hukm. Qarang, birinchi gapda Vladimir janoblari namoz Pirimqul o'g'li ishini qabul qilib olganiga, yo'q, yana fe'l. Odam o'rganish bo'lib qoptimi deyman shu fe'l. Ravishlar janob o'g'li Pirimqul ishini qabul qilib olganiga 1 hafta bo'lgan bo'lsa ham darrov so'zi bor ekan. Ikkinchi gapga qaraymiz. Ikkinchi gapda bu voqea xuddi kechagina ekan. Yana darrov bor ekan. Uchinchi gapga qaraymiz. Xo'sh, uchinchi gapga keyin sal hushimni yig'ib qarasam, sal so'zi bor ekan, keyin so'zi bor ekan. O'zidan o'zi so'zi ham bor ekan. Mana shu qaysidir ustozimiz ovoz yo'q degan ustozlarimizga ekranda rasmga tushirib tashlab turibdilar. Umringizdan baraka toping ustoz. Juda ham yaxshi ish qilyapsiz. Chunki ko'pchilik ustozlar buni ko'rishsin, bilib o'sha o'zlarini tekshirib olishadi ovozini. Xo'p, endi ravishlarga qarang. Bu haqida biz to'g'ri hukmni topishimiz kerak. Uchala gapda ham imloviy xato yozilgan ravish bor debdi. Bu fikr xato fikr. Sababi birinchi gapda unday ravish yo'q. 2 ga e'tibor bering. Uchala gapda B javobga qarang. Uchala gapda ham ravishlarning faqat bittadan ma'no turi ishtirok etgan degan. Bu xato. Nimaga desangiz, 3-gapda holat bor, daraja miqdor bor, payt bor, qolganlarida faqat payt bor. Shuning uchun B ham xato. C ga qarang. Barcha gaplarda ravishlarning tuzilishiga ko'ra 3 tur ishtirok etgan degan. Yo'q, bor yo'g'i 2 ta turi bor. Qolganlarida bittadan ham. Birinchi, ikkinchi gaplarda bittadan ham bor. Va oxirgi savol D javobimiz barcha gaplarda ravishlar bir xil gap bo'lagi vazifasini bajargan degan. Mana shu to'g'ri. Nimaga desangiz, uchala gapimizda ham ravish hol vazifasini bajargan. Hol vazifasini bajargan. Uchala gapda ham ravish hol vazifasini bajargan. Shuning uchun D javobni olsangiz bo'ladi. Xo'p, 10-savolga e'tibor beraylik. 10-savolimiz she'riy parchadagi gap bo'laklari haqida to'g'ri ma'lumotni aniqlash so'ralgan ekan. Xo'p, endi vositali to'ldiruvchi kesimga bevosita bog'langan degan. Demak, inson, millat, xalq biror narsaga erishmagan bo'lsa, qarang, narsaga erishmagan bo'lsa kesim va bu vositali to'ldiruvchi bu yerga to'g'ridan to'g'ri bemalol bog'lana olayapti. Xo'sh. Keyingisi hol kesimga bevosita tobelangan degan. Bexabarlikda tutilgan. Qay holda tutilgan? Bexabarlikda tutilgan. Bu ham bor ekan. Ot bilan ifodalangan ot kesim ishtirok etgan degan. Ot bilan ifodalangan ot kesim yo'q. Qo'shma fe'l bilan ifodalangan fe'l kesim mavjud emas debdi. Demak, qo'shma fe'l bilan ifodalangan fe'l kesim mavjud emas degan. Bu mavjud emas. Mavjud erishmagan bo'lsa, nima qilsa? Erishmagan bo'lsa. Demak, ustozlar bunga B javobni olsak bo'lar ekan. 10-savolga hol kesimga bevosita tobelanganda mana shu bexabarlikda tutilgan. Salgina o'sha texnik xatolik bo'lgan. Mana bu yerda bog'lanmagan bo'lish kerak edi, bog'langan bo'lib ketgan. Agarda kimdir A javobni olgan bo'lsa, u ham xato emas. Uni ham xato deya olmaymiz. 11-savolga o'tamiz. Xo'sh. Endi
Gapda so'zlarning mazmun va grammatik jihatdan bog'lanishi to'g'ri berilgan qatorni topishimiz kerak. Ho'kizni kechqurun qorni ochib, charchab kelsa, uning oldiga bir bog' quruq poyani tashlab qo'yar ekan. Qarang, tashlab qo'yar ekan. Xo'sh, kechqurun kelsa, demak kechqurun kelsa, xo'sh, kechqurun kelsa to'g'ri, oldiga tashlab qo'yar ekan. Oldiga tashlab qo'yar ekan. Bu ham to'g'ri. Mana ustozlar, 11-savolga A javobni bemalol olaversangiz bo'lar ekan. Muammo yo'q 11-savolda. Xo'sh. Davom etamiz. Keyingi savolimiz 12-savol. Bu o'sha aynan virgul. Bir xil punktuatsion qoidada qo'yilgan bo'lish kerak. Birinchi gapga qarang. Shunday bechora sayyor iltimos qilmish darrov. Vasiyatimni aytay, agar bo'lsa bemalol. Qo'shma gap. Qo'shma gap deb olsak bo'ladi. Uzoqdan, kun botish tomondan. Bu esa ajratilgan bo'lak. Ajratilgan bo'lak. Keyin hushyor bo'lish, demak ha ga qo'llangan, ya'ni tasdiq inkor so'zlarga qo'llanadi. Tasdiq inkor so'zlar. Onaga, eng ulug' zotga, mana bu ham ajratilgan bo'lak. Xo'sh, endi qarang. 2 bilan 4 ni olsak bo'ldi. 2 bilan 4 javob bormikin, qani? 2 bilan, yo'q, 2 bilan 4 yo'q ekan. 5 ni ko'ramiz. Hozir moljon o'rtada inimda, demak undalma uchun qo'yilgan. Undalma bexosdan kelib yigitni belidan oldida chirpiraq qilib, mana bu ham qo'shma gap ekan. Qo'shma gapga qo'yilgan. Qo'shma gap 1 bilan 6 bo'ldi. Mana 1 bilan 6 javob bor ekan. D javobni olaversak bo'lar ekan ustozlar. Demak bu savolimizga D javob bo'lar ekan. O'zi mana bu 2 bilan 4 ham to'g'ri, lekin javoblarimizning ichida 2-4 javobi yo'q-da, shuning uchun aynan D javobni olaveramiz. Xo'p, 13 ga Sharof Boshbekov Temur xotin asarida Temur xotin obrazi orqali qanday ijtimoiy haqiqat ochib berilgan degan savolga B javobni olasiz. Ayollarning o'ta og'ir sharoitlarda ham sabr bilan yashash. Xo'sh, 14-si o'sha ustozning ismlari qolib ketibdi-ku. Qarang, qaysi asarda insonning jamiyat bosimi ostida ichki menini yemirilishi, begonalashuvi ramziy shaklda beriladi desa, o'zi e'tibor bering, yemirilish deganda evrilishni olaverasiz-da. 14 ga A javob bo'ladi. 15-savol. Qaysi asarda insonning jamiyatdagi adolatsizlik, mehnat, taqdir oldidagi kurashi realistik uslubda ochib berilgan deyilgan, bu otamdan qolgan dalalar asari bo'ladi. A javobni olasiz. Xo'p, 16. Bola dengizdagi oq kemani ko'rib, uni o'zining najot va orzusi deb biladi, lekin kattalar uning bu tasavvurini tushunmaydi. Parchada bola obrazi orqali nima ifodalangan deyiladi. Aynan bu o'sha oq kema asari orqali olingan insonning orzu va haqiqat o'rtasidagi ichki kurash, ya'ni B javobni olsangiz bo'ladi. 17 ga qarang. Demak, bu yerda Frans Kafkaning evrilishli qahramonlar tasviri to'g'ri berilgan javobni olishimiz kerak. Xo'sh, ustozlar, bu yerga bemalol mana B javobni olsak bo'ladi mana. B javob bu yerga mos tushadi. Demak, bizda ilmiy matn ustozlar, o'sha o'rmonlar haqidagi ilmiy matn. O'rmon bir-biriga o'sish sharoitiga ta'sir etuvchi geografik landshaft elementini hosil qiluvchi daraxtsimon o'simliklar majmui. Ya'ni o'sha o'rmonlar haqida berilgan savol. 18-savolga qaraymiz. Xo'p, 18-savolga qarang, e'tibor bering. Matn mazmuniga mos to'g'ri shakllantirilgan gapni aniqlang debdi. A javobga qarang. O'rmonlar biosferada kislorod ishlab chiqarmaydi, faqat uglerod balansini ta'minlaydi degan. Mana shu yerda xatolik. Sababi ular to'liq kislorod ishlab chiqaradi. Chunki o'rmon kislorod manbai hisoblanadi. Aytadi-ku, o'sha sayyoramiz o'pkasi deb eng yashil o'rmonlarda aytadi-ku Amazonkani. Demak, A javob xato. B javob. O'rmonlar biosferadagi kislorodni 60% ishlab chiqaradi va uglerod balansini saqlashga yordam beradi. Bu to'g'ri. C javob. O'rmonlar biosferada faqatgina hayvonlar uchun mikro iqlim yaratish bilan shug'ullanadi degan. Mana shu yerdagi faqatgina so'zi, mana shu faqatgina so'zi C javobni bo'lib yuboryapti. Shuning uchun buni olib tashlaymiz. D javob. O'rmonlar tuproqni faqatgina suv va eroziyadan himoya qiladi. Bu yerda ham faqatgina so'zi bu yerda bo'lib yuboryapti.
Chunki o'rmonlar faqat suv eroziyasidan emas, balki shamol eroziyasidan ham saqlaydi. Matnda o'qib ko'rganlar biladi, shamol eroziyasi ham ta'sir qiladi. Shuning uchun 18-savolga eng to'g'ri javob mana shu B javob bo'ladi. 19-savol, raqamlab ko'rsatilgan qaysi o'sha qismda uslubiy xatolik bor degan holat kelyapti. Ustozlar, bunga 4-qismni olasiz. Nimaga? Demak, o'zi matnda aytib qo'yibdi, kislorodning deydi 60% ni beradi. Kislorodning 60% ni degan o'rmonlar beradi degan. Endi e'tibor bering. 4-qismni eng oxirgi gapida e'tibor bersangiz, o'rmonlar deydi, sayyoramizdagi eng ko'p kislorodni ishlab chiqaradi deyapti. Aynan eng ko'p kislorod 60% ga to'g'ri keladimi? 50% bo'lsa yarmi bo'ladi. Demak, 60% degani boshqa narsalarga nisbatan eng ko'p kislorodni o'rmon berar ekan. Shuning uchun bir ma'lumot qayta yana takrorlanib kelganligi uchun mana shu 4-qism 19 ga D javobni olasiz. Xo'sh, 20-savolga qarang. Matn mazmunida aks etgan to'g'ri ma'lumotni aniqlang debdi. O'rmonlar faqatgina daraxt va butalardan tashkil topgan, boshqa o'simliklar unda o'sib chiqmaydi degan fikr xato. Faqatgina so'zi. Keyingisi, o'rmonlar tabiiy va sun'iy yo'llar bilan tiklanadi. Tabiiy o'rmonlar asosiy miqdorni egallaydi debdi. Matnni o'qib qarasangiz mana shu fikr bor. Bni olasiz. C javob, o'rmonlar faqat tropik mintaqalarda o'sadi, boshqa joyda uchramaydi. Yo'q, o'rmon barcha joylarda bor, faqat tropikda deyish xato. D javob, o'rmonlarning tuproq sharoitiga ta'siri yo'q, ular o'rmonlar tuproq sharoitiga ta'sir qiladi, ya'ni tuproqni eroziyadan saqlaydi. Shuning uchun D ham, C ham, A ham chiqib ketadi. 21. Matn mazmuniga mos noto'g'ri ifodalangan ma'lumotni aniqlang debdi. O'rmonlar yer va quruqlikda 30% ni egallagan. Bu ma'lumot bor. O'zbekistonda 8,5 million gektar o'rmon mavjud. Bu ma'lumot ham bor. O'rmonlar faqat tropik va subtropik zonalarda o'sadi degan fikr xato. Chunki faqat subtropik va tropik barcha iqlim mintaqasida bor. Shuning uchun noto'g'riga C ni olamiz. Kislorodni 60% ni chiqarishini boya aytdim. 22. Quyidagi ma'lumotning muqobili kerak bizga. Ya'ni o'sha to'g'rirog'i kerak. O'rmonlar faqat shimoliy yarim sharda degan yo'q, janubiy yarim sharda ham bor. B javobni olamiz, ya'ni o'rmon hududlari maydoni 8,5 million gektar. C ga qarang. Biosferada kislorod ishlab chiqarish 100% emas, balki 60% dedik. D ga qarang. Tabiiy o'rmonlar sun'iy o'rmonlardan kam maydonni egallaydi degan, u teskarisi. Tabiiy o'rmonlar sun'iy o'rmonlarga nisbatan ko'p maydonni egallaydi. Shuning uchun 22 ga B javob eng to'g'ri javob hisoblanadi. Xo'sh, endi notiq hikoyasi berilgan. Notiq hikoyasi. Demak, endi bu haqidagi savollar. Badiiy matn. Ko'p katta matn emas, ixchamgina matn. Savollar tuzilgan. Qani ko'raylik qani. Xo'sh, endi bunda savolimizda ustozlar nima debdi? Asarda deyapti, qanday badiiy maqsad ifoda etilgan? Asarda er va xotin o'rtasidagi o'sha munosabatlarning, memiz qolib ketibdi. Demak, munosabatlarning kulgili tomoni va notiqning rasmiyligi hajviy uslubda tasvirlangan. Aynan matnda mana shu holat sizga tasvirlab berilgan. Shuning uchun B javobni olsak bo'ladi. B javob emas. B javob. Tepaga chiqib ketibdi mana. B javobni olsak bo'ladi. Mana. 23-savolga B javobni olsak bo'ladi. 24. 24. Xo'sh, qarang, notiq obraziga mos berilgan javobni aniqlang debdi. Demak, notiq obraziga qaysi javob mos desangiz, C javob mos tushadi. Ya'ni notiq har qanday sharoitda ham gapirayotgandan o'ta tafsilotlarga berilib ketadi. Rasmiyatchilikdan qochmaydi. Natijada vaziyatni o'ziga xos tarzda og'irlashtiradi. Ana shu fikr to'g'ri bo'ladi. 24 ga C. 25 ga qaraymiz, qarang. 25 ga aytayapti. Asardagi notiqning xotiniga mos berilgan ta'rifni topishimiz kerak. Bunda D javobni olsak bo'ladi. Ya'ni xotini erining murakkab gaplashuvlariga xushmuomalalik bilan javob qaytaradi, lekin ularni jiddiy qabul qilmaydi deb D javobni bemalol olsangiz bo'ladi ustozlar. 26. Birinchi raqam bilan ajratib ko'rsatilgan qismda tasvirlangan qahramonning holati degan. Birinchi raqamda o'sha ajratib berilgan gapni o'qisangiz, unda kinoya bilan kesatiqni sezasiz. 27.
27 da raqam bilan ajratib ko'rsatilgan gapdagi uslubiy ma'no so'ralgan, unda hayronlik va quvnoqlik bor. D javobni olsangiz bo'ladi. Shu o'rinda ustozlar bir narsani aytay. Mana shu oxirgi safarga tushayotgan badiiy matn testlari anchagina sizni tashvishga soladigan testlar. Sababi men bir narsaga hayron qolyapman, o'sha badiiy matn testlarini balki sun'iy intellektga tuzilganmi, nima qilingan hayronman, u yerdagi javoblar nima deydi, bir-biriga juda ham yaqin. O'zi aslida testologiyada bunday holat bo'lmasligi kerak. Ya'ni to'g'ri javobni inkor etadigan mayda kichik detal umuman bo'lmasligi kerak testologiyada. Aynan mana shu kecha kunduzda tushayotgan badiiy matn testlari xuddi mana shu o'sha testologiyaga salgina zidga o'xshab ko'rinib ketdi. Yana ham bu sizga omad. Hushyor bo'ling. Javoblar bir-biriga juda ham yaqin, validlikka juda katta ta'sir o'tkazgan. Qaysi javobni tanlashga ikkilanib qolish hodisasi sizda bo'lishi mumkin. Shuning uchun badiiy matnga jiddiyroq tayyorlanishni tavsiya qilaman. Xo'p, ovoz va tasvirga yana bir izoh qoldirsangiz juda ham xursand bo'lar edim. Va 28-savol g'azalga o'tamiz. G'azal: ohima yor og'zi birdam kulmagin kam qilmadi, chun sabodan g'uncha ochildi, yana yopilmadi. Juda ham chiroyli, juda ham o'sha go'zal g'azal. Yaxshi ko'rib o'qiyman men bu g'azalni. Demak, endi e'tibor bering. G'azalni hammasini tahlil qilib o'tirmaymiz, birdan matladan boshlaymiz. Qarang, g'azal matlasi haqida to'g'ri hukmni toping. Qarang, e'tibor bersangiz, aytayapti: ohima yor og'zi birdam kulmagin kam qilmadi. Ya'ni men tortdim. Men zor yig'ladim. Bu yig'lashimdan deyapti, yor kulishini to'xtatmadi. Ya'ni men yig'laganim yorga kulgu bo'ldi. Yor meni yig'laganimning ustidan kuldi degan ma'no bor. Endi xuddi shu jarayonni tabiat hodisasiga qiyoslayapti. Ya'ni g'uncha ochilib, endi g'uncha ochilgandan keyin iziga qaytib yopilmaydi-ku, qurib, to'gilib yo'q bo'lib ketadi-yu, lekin qaytib yopilmaydi. Xuddi shu tabiat hodisasini tasvirlab beryapti. Ya'ni yorning og'zi g'uncha kabi, u ochildi-yu, lekin yopilmadi degan ma'noni aytib chiqib turibdi. Xo'p, ana endi shundan ko'radigan bo'lsak, ushbu baytda husni ta'lil san'atidan mohirona foydalanilgan degan javobimiz bor. A javobda. Bu husni ta'lil emas, tamsil san'ati olsak ko'proq mos tushadi. Keyin qarang, yor va oshiq holidan g'uncha saboni ustidan kulganidek kular edi. Bu xato. Yor va oshiq holidan g'uncha kulayotgani yo'q. Oshiqning ustidan yor kulayapti. C javobga qarang. Ushbu baytda tong shamoli yorning oxiga, g'uncha esa og'ziga o'xshatilgan degan. Demak, qarang, ushbu baytda tong shamoli yorning oxiga, g'uncha esa yorna. Qarang, tong shamoli yorning oxiga emas, oshiqning oxiga qiyoslangan. Tushunyapsizmi? Oshiqning oxiga qiyoslangan. Endi D javobga qarang. Men deyapti, yor ishqida ohi fig'on chekar ekanman, yor mening holimdan kulishni to'xtatmadi deyapti. Mana shu eng to'g'ri keladigan javob. Mana shu D javob ekan. Ko'rdingizmi? 29. 3-baytning mazmunida aks etmagan ma'lumotni toping. Keling, 3-baytni bir ko'raylik-da, 3-baytni. Xo'p, qatrai tomizma bizga tutqan asfar bodidan, sham o'tidan soqiyo hargiz sharor ayrilmadi. Ya'ni bu yerda aytayapti, bir daqiqa shoshmaylikda ustozlar, mana shu ovoz yo'q deb ko'pchilik ustoz norozi bo'lyapti-da. Bir ovozga hamma bitta reaksiya qoldirsin-da. Mana shu ovoz yo'q deyotgan ustozlarimiz bir ovoz borligini bir ko'rishsin. Nahotki ovoz yo'q. Qani? Bitta ovozga reaksiya qoldiraylik. Ovoz ham, ekran ham bor deb yozing. Eshitib turganlar, ko'rib turganlar, ovoz ham, ekran ham bor deb yozingizlar. Plus kerak emas. Ovoz ham, ekran ham bor. Ovoz, ekran zo'r deb bir yozaylik. Mana shu ustozlar bir e'tibor berishsin ozgina. Ovoz va ekran joyida deb bitta chiroyli bir yozib qo'yingizlar. Shunday, nima deydi, bir e'tiborsizlik bor-da, ozginagina bir sal antennani yoki bir o'sha
qandaydir internetni bir qayta ko'rib olish imkoniyatini bir o'ylab ko'rishmaydi ustozlarimiz. Katta rahmat. Aha, juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Rahmat ustozlar. Xo'p, endi davom etaman. Xo'sh, ana endi 3-misra, 3-baytda nima demoqchi? 3-baytda aytayapti. Bizga suzilgan, bizga suzib olib kelayotgan sharobing, ya'ni boda bu yerda sharob-ku. O'sha sharobingdan deyapti, bir tomchi ham yerga tushmasin deyapti. Bir tomchi, bir qatra ham yerga tomizmagin deyapti. Bir qatra ham yerga tomizmagin deyapti. Endi xuddi shu holatga boshqa bir voqeani misol qilib ko'rsatyapti. Sham o'tidan, ya'ni shamdan chiqib turadigan olovdan hargiz, ya'ni doim bir uchqun ham ajralib ketmagan. E'tibor berasizmi? Shamni yonishini kuzatganmisiz? Shamni yonishini o'sha kuzatgan paytingizda o'shandan chiqadigan olovdan bir kichkinagina uchqun ham ajralib boshqa joyga chiqib ketmaydi. Sharor bu yerda uchqun. Sharor degani uchqun. Ana shuning uchun aynan mana shu sharobdan bir tomchi ham yerga tomizmaslikni soqiyga misol qilib shamdan olov ajralib chiqib ketmaganligini ko'rsatib beryapti. Ya'ni misol tariqasida shamni ko'rsatyapti. Xo'p, demak endi 3-baytda aks etmagan ma'lumot kerak. Qarang. Aks etmagan ma'lumot. Xo'p, erta soqiy bizga tutgan sariq bodangni bir tomchisi ham besamar ketkazma. Bu bor. Keyingisi baytda tamsil, tanosib, nido kabi badiiy san'atlardan mohirona foydalanilgan. Bu ham bor. Tamsil ham bor, misol keltirish, tanosib bor, nido bor. Keyin qarang. Soqiydan deyapti mana bu C javobga e'tibor bering. Xo'sh, C javobda aytayapti. Soqiy oshiqqa berilgan sariq bodani bir tomchisini ham besamar tomizmasligini maslahat beryapti. Soqiy maslahat berayotgani yo'q bu yerda. Soqiy maslahat berayotgani yo'q. Shunchaki soqiyga maslahat berilyapti. Soqiy maslahat berilayotgani yo'q, soqiyga maslahat berilyapti. Shuning uchun hech ikkilanmay C javobni olsangiz bo'ladi. Keyin D javob, shamning olovidan hargiz uchqun o'sha qayrilmasligi tamsil san'atini yuzaga keltirgan. Bu bor. Shunday qilib ustozlar 29 ga C javob bo'ladi. 29 C javob. 30-savol. G'azalning nechanchi baytida oshiq ohi shamolga, yorning yuzi esa gulga qiyoslangan holat bor degan savolimiz kelyapti. Bu 5-baytda. 1, 2, 3, 4, 5. Mana qarang. Mana ko'ryapsizmi? E'tibor bering. Ko'yida ohim yeli raf etdi ul yuz burqasin. Ya'ni uning ko'yida men oh tortdim, nido qildim. O'sha ohimning shamoli uni yuzidagi burqasini ochib tashladi. Ya'ni o'sha yuzidagi niqobini ochdi. Yuzini to'sib turgan pardasini mening ohimning shamoli ochdi deyapti. Hech gulshanda sabodin bo'yla gul ochilmadi. Ya'ni bu yerda aytilayaptiki, gulshanda go'yoki sabo, tong shamolidan gul ochilmadi deyapti. Ya'ni bu yerda yorning ohi tong shamoliga, yorning emas, oshiqning ohi tong shamoliga, yorning yuzi esa gulga qiyoslanyapti. Aynan mana shu 5-baytda. Shuning uchun D javobni olasiz. 31. G'azalning begona bayti haqida qaysi hukm noto'g'ri debdi? Begona bayt degani maqtadan oxirgi baytdan bitta oldingi bayt. Ya'ni mana bu bayt begona bayt bo'ladi. Qaysi johilga nadomat bo'lg'ay ul olimcha kim har ne bildi qilmadi, har neki qildi bilmadi deyapti. Demak, xo'sh, endi bu baytning tahliliga e'tibor beradigan bo'lsak, demak hech qaysi olimga bemahal olimga achingan, afsuslangan kabi achinish mumkin emas. Bu bor. Demak, beamal olim nimaiki bilsa bilganiga ilmiga amal qilmaydi. Bu to'g'ri. Beamal olim haqida C javob. Johillar o'zidan nadomat qilsa ham ularning olimchalik bilimi bor degan yo'q. Johilda bu yerda ilm bor deb aytmayapti. C javob noto'g'ri javob hisoblanadi. 31 ga C ni olasiz. 32. Ushbu g'azal qaysi vaznda yozilgan degan ustozlar C javob ramali musammani mahzuf. Endi mana bu ramali musammani mahzuf, musaddasi mahzuf, maqsur bu vaznlarni o'tish uchun sizga bir dars kerak.
Lekin bitta narsani ham aytib o'tay, men shu paytgacha milliy sertifikat test tizimida bunday savol ko'rmaganman. Bu shunchaki nima deydi? Sizni bir hazillashish, hushyor qilish deganday qo'yilgan savol, lekin milliy sertifikat test tizimida hali men o'sha vaznlar so'ralgan savolga duch kelmaganman. Imtihonda demoqchiman. Kimdir tuzgan test haqida gapirayotganim yo'q. Imtihon savollarida bunday savol kelmagan. Xo'sh, ana endi ustozlar 33, 34, 35-savollarga ko'ramiz. Demak, xo'sh, rostlik ila xiyonat ikkisi jam bo'lmas. Mana bu ikkalasi uyushq bo'lak. Rostlik ila xiyonat. Demak, D javob to'g'ri. Keyingisi tabiat inson qo'liga qurol, ya'ni intellektual axloqiy kuch-qudrat. Ana bu ajratilgan bo'lak. Ajratilgan bo'lak bo'lgandan keyin B javob bo'ladi. Mana bunda amirzodam har bir daqiqa g'animat, amirzodam undalma bo'ladi. Undalma bo'lgandan keyin bunga C javob bo'ladi. Demak 33 D, 34 B va 35 C javob bo'lar ekan ustozlar. Xo'p, davom etamiz. Keyingisiga o'tamiz. Xo'sh, iborani topdikmi? Qani iborani yozaylik qani? Qilib turgan ishini to'xtatdi va kurashga chog'landi ma'nosini beruvchi ibora. Yaxshi-da, hech bo'lmasa mana qarang 5 minut sarflagan bo'lsangiz, demak vaznlarni bir qarab, bir takrorlab chiqqansiz. Olingan bilim hech qachon zarar qilmaydi. Xo'p, demak, qarang, kurashga chog'landi, qilib turgan ishini to'xtatdi iborasini yozish kerak. Bilasiz, oxirgi kunlarda mana shu iboralar ko'pchilikni qiynab qo'ydimi deyman. Ko'pchilikni mana shu oxirgi kunlarda iboralar qiynab qo'ydi shekilli. Yo'q, bel bog'lagan to'g'ri kelmaydi ustozlar. Bel bog'laganni ola olmaymiz. Bel bog'lagan to'g'ri kelmaydi. Chunki qilib turgan ishini to'xtatdik emas, qandaydir bir ishga chog'lansa bel bog'lagan bo'ladi. Shu ishga bel bog'ladi degani bu chog'landi, shu ishni qilishga harakat qildi degani. Mana keyin kelayotgan javoblar, yo don qotdi, bu qotib qolishda endi. Ustozlar, bu yerda bosh ko'tardi iborasi to'g'ri bo'ladi. Bosh ko'tardi. Mana. Bosh ko'tardi. Ya'ni qilib turgan ishidan bosh ko'tardi desak, o'sha ishni to'xtatdi degan ma'noda keladi. Qo'zg'alonchilar bosh ko'tardi desak, kurashga chog'landi degan ma'no keladi. Demak, ustozlar, 36 ga bosh ko'tardi bo'ladi. Bel bog'ladi umuman to'g'ri kelmaydi. Don qotdi ham to'g'ri kelmaydi. Bosh ko'tardi. Xo'p, 37. 37 ga ustozlar tinish belgini qo'yish kerak. Siz menga farzanddek yaqin bo'lmoqchimisiz, Mirzo? So'radi Shayboniyxon muloyim tovush bilan. Bu ko'chirma gaplik qo'shma gapning qolipida mana shu shaklda kelgan ustozlar. Mana shu shaklda kelgan. Demak, qarang, e'tibor bering. Sizdan boshlab qo'shtirnoq ochamiz. Siz menga farzanddek yaqin bo'lib qolmoqchimisiz, Mirzo? Qarang, qo'shtirnoqni yopasiz, virgul tire qo'yasiz. So'radi Shayboniyxon muloyim tovush bilan nuqta qo'yasiz va bitta joyda virgul bor. Bitta joyda. Qayerda desa, mana bu ko'chirma gaplik qo'shma gapning ichida bitta bizda anavi bor. Undalma bor. Undalma borligi uchun mana shu yerda bittagina bizda virgul bo'ladi. Keyin yana bitta narsa, mana bu yerdagi virgul kerak emas. Mana shu yerdagi virgul bizga ortiqcha. Shuni o'chiraylikda. Mana biz hozir bitta narsaga e'tibor bermadik hozir. Mana buni o'chiramizda bunday qilamiz. Buni so'roq gapligi ham esimizda turish kerak-da. Qo'shtirnoqning ichiga bitta so'roq qo'yiladi. Qo'shtirnoqni yopib, tire qo'yiladi, lekin virgul qo'yilmaydi. Endi qanday shakl? Mana qo'shtirnoq, bitta virgul, demak so'roq, qo'shtirnoqni yopamiz, tire qo'yamiz va oxiridan nuqta qo'yamiz. Mana shu shaklda bo'ladi. Mana shu shaklda bo'ladi. So'roq qo'ydik, so'roq bor. So'roq qo'shtirnoqning ichiga qo'yildi. Endi keyingisi quyidagi gapda qaysi qo'shimcha uslubiy xato qo'llangan? İlk inson bor dunyo yuzini ko'rilganda emas, ko'rganda. Mana qo'shimchani ortiqcha qo'llash. Keraksiz o'rinda qo'shimchani ortiqcha qo'llasak, ana shunda qo'shimchasi shunday tushgan. Xo'sh, 39. Qarang, e'tibor bering. Ajratib ko'rsatilgan birlikning sintaktik vazifasi. O'simlik tirik mavjudotlardir. O'simliklar tirik mavjudotlardir. Demak, kesim. Mana bu kesim bo'lgan. Xo'sh, mana bu yerda ularning so'zi esa aniqlovchi bo'lgan. Aniqlovchi.
aniqlovchi. Ularning so'zi. Mana bu aniqlovchi. Demak, kesim va aniqlovchi degan javob bu yerda to'g'ri javob hisoblanadi. Endi ustozlar yana bir narsani ta'kidlab o'tay. Testimizda ishtirok etgan ko'pchilik ustozlar men buncha ishlagan edim, lekin javobni tekshirsam buncha bo'lib chiqdi degan holatlar bo'ldi ustozlar. Bir narsani sizlarga to'g'ri tushuntiray ustozlar. Bu bot. Bot degani bu robot. Ya'ni biz aytgan ishni qiladi. Misol uchun men unga kesim virgul aniqlovchi deb javob kiritgan bo'lsam, u kimdir kesim aniqlovchi emas, teskarisi aniqlovchi kesim deb yozib qo'ygan bo'lsa, yoki kesimdan keyin virgul qo'ymagan bo'lsa, yoki kesimdan keyin virgul qo'yib aniqlovchini unga yopishtirib yozgan bo'lsa, bunday paytlarda bot to'g'ri tushunasizlar xato hisoblaydi. Chunki u robot unga tushuntirib bo'lmaydi, mana buni bunday qilasan, buni bunday qilasan deb u xato hisoblab qo'ygan bo'lsa ham javobingiz chiqmay qolgan bo'lishi mumkin. 40-savolga qaraymiz. Xo'p, mazmun va grammatik jihatdan bog'lanishni to'g'ri bering debdi. Qarang. Gapda birinchi ajratib ko'rsatilgan so'z tobe bo'lib kelgan so'zni yozing. Uning ichki olami, uning olami. Keyingisi endi ikkinchi ajratib ko'rsatilgan so'zga tobe debdi. O'ylash xatodir. Aks etmaydi deb o'ylash xatodir. Demak, bu yerda o'ylash bo'ladi. Misol uchun mana shu o'ylashdagi o'ni tepasidagi shapkacha qolib ketgan bo'lsa ham uni xatoga olgan. Xo'p. Ana endi qarang, yana bitta narsani aytay. Mana 39 ga kimdir faqat kesim deb yozib qo'ygan bo'lsa, u xatoga ketdi. Chunki uni tekshirmaydi. Bu bitta savol hisoblanadi. Mana 39 da bitta savol bor. Ko'ryapsizmi? 39 da bir donagina savol bor. Endi mana 40 ga tushib kelib qarang. Agar 40 ni A sini topgan bo'lsangiz, u B ni topmagan bo'lsangiz, aynan shu A ga javob beradi. B ni xatoga oladi. Chunki 40 da ikkita savol bor. 1, 2. Tushuntira oldimmi? Ana shunga e'tibor bering. Xo'sh, davom etamiz. 41. Grammatik jihatdan to'g'ri bog'lash kerak. Insonlar bu voqealardan xabardor bo'lishadi. Bu voqealar to'g'risida o'z fikrlarini bildirishadi. Bu yerda va ni qo'yamiz. Va bu bog'langan qo'shma gap bo'ladi. Bog'langan qo'shma gap bo'ladi. 42 ga qaraymiz. 42 ga ikkita so'z berilgan. Ikkinchi misrasida ifodalangan she'riy san'atni aniqlang. Ikki misrasida deyapti. Ikki misrasida. Ajratib ko'rsatilgan so'zlar orqali qaysi she'riy san'at? Gulgun bilan gul so'zlari ishtiqoqni beradi. Ishtiqoq. Ana endi qanday morfologik birlik desa, bu asosdosh so'z. Asosdosh so'z hisoblanadi. Demak, ishtiqoqqa asosdosh so'z. 43. 43 ga e'tibor bering. Qofiyani topish uchun men 1 bayt emas, balki 2 bayt berdim. Ya'ni 2 baytdan qofiyani topishni sizdan so'radim. Endi qarang, e'tibor bersangiz, mana bu yerda xo'sh, yod bilan ozod so'zlari bo'ladi, qofiyadosh so'z. Tirgak tovush ustozlar da bo'ladi, de bo'ladi va qofiyaning qaysi turi desa, muqayyat turi bo'ladi. Chunki hech narsa davom etmayapti. D'dan keyin hech narsa yo'q. Shuning uchun muqayyat degan tur bo'ladi. Xo'sh, keyingisi 44. Quyidagi qita mazmunini tahlil qiling va savollarga javob yozing. Har kimki suchuk so'z elga izhor ayladi, har nechaki ag'yor durur yor ayladi. Ya'ni kimki deyapti, o'sha elga chuchuk so'z, ya'ni shirin so'z aytgan bo'lsa, dushmanini ham do'stga aylantirgan hisoblanadi deyapti. Ana endi so'z qattig'i el ko'nglini ozor ayladi, yumshog'i ko'ngillarni giriftor ayladi. So'zning qattig'i yomoni elning ko'ngliga ozor berdi, shirin so'z esa ularni giriftor qilib xursand qildi deyapti. Demak, bu yerda qattiq bilan yumshoq so'zlar ajratib ko'rsatilgan edi. Qanday illat qoralangan desa, demak, achchiq gapirish. Ya'ni o'sha achchiq gapirish odati, nima desak bo'ladi? Xo'p, bu yerda ustozlar qo'pollik desak bo'ladi. Qo'pollik so'zi, botga qo'pollik kiritilgan. Botga qo'pollik kiritilgan. Demak, ruboiyda alohida ajratib ko'rsatilgan so'zlar orqali esa tazod san'ati yuzaga chiqarilgan. Tazod san'ati.
Mana ustozlar 44 ta milliy sertifikat repetitsion testning tahlili mana shundan iborat. Kimda savollar, tushunmovchiliklar bo'lsa, marhamat, izoh qoldirishingiz yoki mikrofoningizni ochaman, savollaringizga javob berishim mumkin.